Vazirlar mahkamasining tegishli qarori bilan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar uchun to'lovlarning yangi miqdorlari tasdiqlandi. Unga ko'ra joriy yilning 1-maydan bog'cha puli o'rtacha 15%ga oshiriladi. Xo'sh, to'lov miqdorining oshirilishi nima bilan bog'liq o'zi? Xo'p, to'lov oshsa, sohadagi mavjud muammolar ham o'zining yechimini topa oladimi? Muxbirimiz mazkur savollarga javob izladi. Hozirda amalda bo'lgan ota-onalar to'lovi miqdorlari 2019-yilning 1-mayidan boshlab joriy etilgan. Shu vaqt ichida mamlakatimizda eng kam oylik ish haqi miqdori 2 marta, ya'ni 2019-yil 1-avgustda 10% hamda 2020-yil 1-fevralda 7% jami 17.7%ga oshirilgan bo'lsa-da, ota-onalar to'lovi miqdorlari o'zgarishsiz qolgan. Shuningdek, bu davrda iste'mol tovarlarining o'rtacha bozor narxlari ham sezilarli darajada oshgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 2019-yil aprel va dekabr oylari bo'yicha asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari narxlarini solishtirsak, sut 12%ga oshgan, mol go'shti 24%ga, tovuq go'shti 22%ga, tuxum 22%ga narxlari o'zgargan. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ota-ona to'lov miqdorlari bevosita iste'mol tovarlari narxiga mos ravishda oshirilgan. Respublikamizda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining xodimlari 9 soat va 10 soat 30 daqiqalik ish rejimi bo'yicha xizmat ko'rsatadi. Ota-ona to'lovi miqdorlari ana shu rejim asosida hududlar bo'yicha har xil qilib belgilangan. Birinchidan, kam ta'minlangan oilalar farzandlari to'liq to'lovdan ozod qilingan. Pul to'lamaydi ular. Bundan tashqari, oiladan 2 nafar va undan ortiq bolalar maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qatnaydigan bo'lsa, o'rtacha hisobda 29% kamaytirilgan to'lov to'laydi. Respublikani iqtisodiy rivojlanish darajasi nisbatan past bo'lgan 68 ta tuman shaharlarida ota-ona to'lovi miqdorlari 2 barobarga pasaytirilgan. Shuningdek, jismoniy va psixik rivojlanishida nuqsoni bor bolalar to'lovdan 100% ozod etiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar ta'minoti uchun ota-onalar to'lovi miqdorlarining oshirilishi iste'mol tovarlarining narxiga bog'liq. Aytilishicha, ushbu to'lovlar to'liqligicha bolalarni ovqatlantirish xarajatlariga yo'naltiriladi. Buning ustiga davlat byudjetidan ham mablag' ajratiladi.